Salom do'stlar, filmlar, kitoblar, maqolalar va boshqa ma'lumot manbalari bizga bitta oddiy haqiqatni yetkazishga harakat qilmoqda. Bu dunyoda har bir inson noyobdir va bu haqiqat. Biz bu bayonot bilan bahslashmoqchi emasmiz. Biroq biz ta'kidlaymizki, ba'zi odamlar boshqalarga qaraganda biroz ko'proq o'ziga xosdir, ya'ni boshqalardan o'zgacha ajralib turishadi. Ты слышишь меня? Ko'pincha bu tasodifan biroz noyob iste'dodga ega bo'lganlar yoki tananing o'ziga xos xususiyati. Ba'zida bu tabiiy qobiliyatsiz ham o'z mahoratini aql bovar qilmaydigan darajaga ko'tarish uchun sabr-toqat va mashaqqatli odamlardir. Qanday bo'lmasin, bunday g'ayrioddiy odamlar boshqalarning e'tiborini o'zlariga tortadi va jamoatchilikni o'ziga xos tarzda hayratda qoldiradi. Shunday qilib biz sizlarga ular bilan tanishishni taklif qilamiz. Demak, assalomu alaykum do'stlar. Alo kayfiyat kanaliga xush kelibsiz. Agar siz kanalimizda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosishni unutmang. Marhamat, tomosha qiling. Bugungi dasturimizning birinchi qahramoni Janubiy Koreyalik ushbu yigitdir. Uni Mollusk odam laqabi bilan tanishadi. Biz uni asl ismini aytardik, lekin afsuski ismini bilolmadik. Bizga ma'lum bo'lgan ma'lumotlarga ko'ra, u Kengido provinsiyasining Anson shahridan bo'lgan talabadir. Shuni aytib o'tamizki, uning qilganini takror qilmasliklaringizni tavsiya qilamiz, chunki bizning qahramonimizning moslashuvchanligi hatto o'nlab yillar davomida o'z tanalarini takomillashtirishga o'zini bag'ishlagan odamlarni ham hayratda qoldiradi. Shunday qilib, uning siri nimada? Hammasi juda oddiy. Bizning qahramonimizda Ehlers-Danlos sindromi deb nomlangan juda kam uchraydigan kasalligi bor. Shifokorlar bunday bemorlarni hiyla-nayranglarga berilmaslikni va ayniqsa keksa yoshda ehtiyot bo'lishni maslahat berishadi. Ammo bizning qahramonimiz hali ham juda yosh yigit bo'lib, uning kasalligi uni umuman bezovta qilmaydi. U o'z tanasining qobiliyatlari bilan butun dunyoni hayratda qoldirishga tayyor. Jon Ferrara. Ko'pincha odamlar yillar davomida super qahramonlar kabi ko'rinish uchun mashq qilishadi, ammo Jon Ferrara misolida emas. Jon tom ma'noda g'ayritabiiy qobiliyatga ega. Uning boshi rentgen qilingan va natijasi ma'lum bo'lganda bilishdiki, u eng qalin bosh suyagining egasidir va uning bosh suyagi o'rtacha odamning bosh suyagidan deyarli 3 baravar qalinroqdir. Oddiy odam uchun hayotga xavf soladigan ko'plab mashg'ulotlardan o'tganidan so'ng u bosh suyagi uning g'ayrioddiy kuchini namoyish etish bo'yicha karyera qurishga muvaffaq bo'ldi. Jon Ferrarani bolg'a bosh deb atashdi, chunki u hammani hayratda qoldiradigan o'zining g'ayrioddiy qobiliyatlaridan namoyish etardi. Masalan, boshida parket taxtasini sindirish u uchun hech narsa edi va mana yana bir nechta misollar ko'rib turganingizdek. Ushbu bosh suyagi hamma narsaga bardosh beradi, ammo Jon Ferraraning asosiy qobiliyati, aniqrog'i bolg'a bosh laqabini olganligi, uning peshonasi bilan mixni qoqish qobiliyatidadir. U ketma-ket 38 ta mixni peshonasi bilan taxtaga qoqib, jahon rekordini o'rnatdi. Dunyo bo'ylab Jon Ferrarani rekordini o'taydigan odam topilishi aniq yo'q deb hisoblaymiz. 60 yoshga kelib, ko'pchilik o'z lavozimidan voz kechishni boshlaydilar. Ammo tekvandochi Muhammad Qahramonovich bundan mustasno. Bosniya va Gertsegovinadan bo'lgan tekvando ustasi har qanday narsani sindirishga qodir bo'lgan juda kuchli qo'llari tufayli butun dunyoga mashhur bo'ldi. Mana, qo'llarining g'ayri-insoniy kuchi o'zining ulug'vorligida namoyon bo'lgan bir nechta misol. Muhammad bir marta ketma-ket 123 dona kokosni urib sindirdi. 2007 yilda Vasilyovskiy istidodlari shousida u bir daqiqa ichida 30 dan ortiq beysbol bitasini sindirdiki, hakamlar va tomoshabinlar uning qobiliyatidan hayratda qoldilar. U tomonidan pachak qilingan ichimlik qutilari bo'yicha 60 yoshlik master Guinness rekordini o'rnatganida u dunyodagi eng kuchli qo'llarning egasi unvoniga sazovor bo'ldi. Bir qo'li bilan u 97 ta qutini pachak qildi. Sportchi avvalgi rekordini 74 ta
vaqtida qo'lga kiritdi. Aytgancha, oldingi va hozirgi rekord aynan shu erkak tomonidan o'rnatilgan edi. O'zidan tashqari Muhammadning boshqa hech qanday raqibi yo'q va endi u bunga ishonadi. Va shunga qaramay, bu insonning qo'lida qandaydir ajoyib kuch yotadi. U hatto bosh suyagini ham sindirishi mumkin. Lekin yaxshiyam, Muhammad o'z kuchidan faqat yaxshi ishlarda foydalanadi.
Bugungi video roligimiz o'z nihoyasiga yetdi. Videoga like bosing, o'z fikringizni kommentariyada qoldiring va bizni kuzatishda davom eting.